Allohni tanidingmi? Rahmatini bildingmi? Adolatini, lutfini, senga bo'lgan muhabbatini bildingmi? Da'vatini tushundingmi? Agar bularni bilgan bo'lsang, boshqalardan behojat bo'lasan. Agar Allohni tanigan bo'lsang, unga iqbol qilasan. Agar uni tanigan bo'lsang, istig'for aytasan. Agar uni tanigan bo'lsang, unga tavba qilasan. Agar uni tanigan bo'lsang, suyanasan. Agar uni tanigan bo'lsang, mahzun bo'lishing mumkin emas. Agar uni tanigan bo'lsang, baxtli bo'lasan. Chunki qalbida chin iymoni bor odam dunyoda baxtsiz bo'lishi mumkin emas. Har qancha musibat ustingga kelmasin, bu ham o'tib ketadi. Musibating tugamasa sen tugaysan, sen ketasan. Allohning huzuriga borasan. Seni iymoning bor. Haqiqiy iymoni bor odam dunyoda mahzun bo'lishi, baxtsiz bo'lishi mumkin emas, birodarlar. Bir yosh yigit harbiy xizmatga bordi. Bir oy, 2 oy xizmat qilgandan keyin otasi general. Shu harbiy qismning generali. Endi serjant unga do'q-po'pisa qilyapti, qo'rqityapti. Endi shu bola o'tirib olib yig'lab, xavotirga tushdigi aqldanmi? Agar qo'rqib xavotir bo'layotgan bo'lsa, bitta serjantdan, demak otasini tanimas ekan kimligini. Chunki harbiy qismni kattasi kim edi? Shu generalmidi, shuni otasimidi? Demak otasini tanimabdi bu odam. Seni birov qo'rqitsa qo'rqma. Birov va'da bersa ishonvorma. Birov tushkunlikka tushirsa qo'rqib ketma. Chunki bu olam kimning qo'lida? Allohni tanigan odam birovdan qo'rqmaydi, birovdan umid qilmaydi. Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'lyapti? Qo'rqmang birodar, xotirjam bo'ling. Dada, tuya bir tanga bo'pti, bitta tilla tangaga tuya berar ekan desa, bolam qani shu tanga deyapti. Yo'q-da. Oradan bir yil o'tdi, dada, mana endi tuya 100 tanga bo'pti desa, mana tanga o'g'lim deyapti. Ya'ni bir yildan keyin tuya minish yozilgan, 1000 tanga bo'lsa ham minasiz. Bir yil yo'qmi minishingiz? Minmaysiz. Ma'qulmi? Kim aytgani bo'ladi? Hasan Basriydan so'rashdi. Bunaqa bir martaba maqomga qanday erishdingiz? Ikkita narsa bilan deb javob berdi Hasan Basriy. Odamlarning dunyolaridan behojat bo'ldim, odamlar mening ilmimga muhtoj bo'lishdi. Basra ahlidan so'rashdi. Shaharinglardagi eng boy odam kim? Hasan deyishdi Al-Basriy rahimahulloh. Nimasi bilan boy deganida, uning ilmiga hamma muhtoj, lekin u hech kimga muhtoj emas dedi. Uni azizligi iymoni bilan. Birodarlar, oxir zamonga kelib amirlar, mansabdorlar olimlarning ilmiga muhtoj bo'lmay qo'yishadi. Vaholanki ana shu amirlar olimlardagi bu ilmga muhtoj edi. Shu bilan birodarlar, millatlar, xalqlar, ummatlar tubanlikka yuz tutadi. Abbosiylarning ulug' xalifalaridan bo'lgan Ja'far al-Mansur. Mana Abu Hanifa rahmatullohi alayhi davridagi xalifalardan. Xalifa Abu Hanifaga aytayapti: "Bizni ziyorat qiling, huzurimizga tashrif buyuring." Imom nima deb javob berdi? Nima uchun sizlarni ziyorat qilishim kerak? Sizlarda meni hojatim yo'q. Sizlarda faqat sizlarda ehtiyoji bo'lgan odamlar ziyorat qilishadi. Agar siz menga ikrom ko'rsatsangiz, meni fitnaga solib qo'ygan bo'lasiz. Agar oldingizga borganimda meni o'zingizdan uzoqlashtirsangiz, meni xorlagan bo'lasiz. Avvalgi davrda amirlarni, sultonlarni eshigini tagiga bormagan olimlar. O'shuning uchun aziz bo'lgan. O'shuning uchun gap o'tgan. Keyingi davrlarda bu narsalar ozayib ketdi. Shuning uchun olimlarni ilmini haybati pasayib ketdi. Shuning uchun Allohga muhtoj bo'l, birodar. Agar Allohni taniydigan bo'lsang, hech kimdan qo'rqmaysan. Hud alayhissalom qavmi tahdid qilishganda nima dedi? Fakiduni jami'an. Men da'vatni yetkazdim, Allohga tavakkal qildim, endi qo'linglardan kelgan ishni qilinglar. Hud alayhissalomning azizligi Robbisiga bo'lgan iymoni bilan, tavakkul bilan edi. Alloh taologa duo qilinglarning ikkinchi ma'nosi. Hadiya har qanday odamning qalbiga yo'l ochadi. Rasululloh aytganlar, tahaddu tahabbu. Hadiya vasila, hadiya vosita. Alloh taoloning ismlaridan o'zingga ulush olib, o'zingni Allohni rozi qiladigan xulq bilan ziynatlaydigan bo'lsang, Alloh taolo seni albatta mukofotlaydi. Rasululloh aytadilar, rahimli insonlarga Rahmon rahim qiladi. Yerdagilarga rahim qilinglar, sizlarga osmondagi zot rahim qiladi. Rahimli bo'ling, Hadiya qiling rahmni, Alloh tomonidan hadiya olasiz. Alloh taolo latif, muloyim bo'lgan zot. Latiflikni, muloyimlikni hadiya qiling odamlarga, Alloh tomonidan mana shu latiflikni olasiz. Alloh taolo adolatli zot. Odamlarga adolatni hadiya qiling, Alloh tomonidan adolatni olasiz. Agar biz Allohni tanisak, duo qilamiz. Duo qilsak, ijobat qilishdan umid qilamiz. Umid qilsak, Allohga yaqin bo'lamiz. Demak, ikkinchi ma'nosi shu. Alloh taoloning go'zal ismlaridan o'zimizga ulush nasib olishligimiz kerak. Alloh taoloning pok, At-Toyib ismini dars qilyapmiz. Pokiza ayol bo'ladi. Bu Alloh taoloning katta marhamati. Rasul aytganlar, dunyo o'zi matoh. Dunyo o'zi matoh. Lekin shu matohning ichidagi eng afzali solih ayol degan. Pokiza taom. Pokiza taom qimmat bo'lganligi uchun, tansiq, antiqa taom bo'lganligi uchun emas pokiza. U pokiza pul bilan, halol kasb bilan topilganligi uchun pokiza. Ey Sa'd, luqmangizni pok qiling, duoyingiz mustajob bandalardan bo'lasiz. Birodarlar, hammamiz imkoniyatimizda bor bu narsa. Qilayotgan kasbikorimiz, tijoratimiz pok bo'lsa, Robbimiz pok zot. Poklikni yaxshi ko'radi. Bunaqa odamning qilgan duosi ijobat. Pok uy. Qanaqa bo'ladi pok uy? Gunoh ma'siyatlarga yo'l yo'q bu uyga. Eshigi yopiq. Alloh norozi bo'ladigan ishlar yo'q. Bu uyda haromiyatlar bo'lmaydi. Pok do'st. Pok do'st qanaqa bo'ladi? Seni savobli ishlarni qilishingga doim ko'mak beradi. Munkardan qaytaradi, yaxshilikka buyuradi. Biz birodarlar fitnalar davrida yashayapmiz. Robbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru. Parvardigor bizlarni mana shu kofir bo'lgan kimsalarga aldanuvchi qilib qo'ymagin. Musulmon odam kofirlar tomonidan keladigan fitnaga aldanuvchi bo'lish kerak emas. Aksincha shu kofirlarni fitnaga uchratish kerak. Bu nima degani? Bu nima degani? Qana qilib uni fitnaga uchratasan? Sen kalima keltirgan musulmonsan. O'zingni musulmonligingni da'vo qilyapsan. Ammo hayoting diningga muvofiq emas. Shariat doirasidan chiqib ketgansan. Ishingga vijdon yondashmaysan, eplamachisan, va'dangda turmaysan, yolg'on gapirasan. Buni ko'rgan kofir nima deydi? Nima deydi? Men haqman deydi. Mana shu ishlarni men qilmayman deydi. Va'dasida turadi u. Ishini professionalni bajaradi. Ha, ahdiga vafo qiladi. Sen qilmayapsan deydi-da, siz diningizga amal qilmaganligingiz uchun sizni diningizni fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun sizlar musulmonlar orqada qolib ketdinglar deydi. Agar unaqa bo'lmaganinglarda peshqadam bo'lardinglar deydi. Shu bilan iymoni zaif bo'lgan, dinini yaxshi bilmagan odamni ular fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun o'zingiz diningizga amal qilmasdan turib, uni tutgan yo'lini noto'g'ri ekanligini qanday berishingiz mumkin? Alloh azza va jalla toyib, pokiza bo'lgan zot. Innalloha toyibun la yaqbalu illa toyiba. Alloh azza va jalla pok zot, faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Albatta Alloh taolo payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa, mo'minlarga ham shu narsani buyurdi.